Dod, do'stlar, meni uyg'otinglar. Tushimmi yo o'ngimmi? 2-0, 79-daqiqa. Biz 11 kishi, sudya bilan 12 kishimiz. Ular 9 kishi. Ikkita gol uryapti, do'stlar. Mana bu yigit hozirgina ikkinchi golni urdi. Dahshat, bitta emas. Ikkita o'yinchimizni naq oyoqlarini orasidan ворота ga qo'shib tiqib tashladi. Biz nima qilyapmiz? Muxlislar qarshisida, uyimizda, finalda sharmanda bo'lyapmiz, dunyoga sharmanda bo'lyapmiz. Pulimiz ham yordam bera olmadi. O'zbekistonga shunchaki респект. Nima deyishga ham hayronman. Bizni bolalar shunchaki лодырь bo'lib ketgan. Dahshat, o'zbeklarni qarang, jang qilyapti, kurashyapti. Alloh, Alloh, Alloh. Bulardan o'rnak olish kerak biznikilar. Qahramonlarcha kurashishni o'rganish kerak, taslim bo'lmaslikni o'rganish kerak. Ikkita qizil olgan bular, ikkita, dahshat. Shunchaki tan berdim. Shunchaki tan berdim. O'rgansin biznikilar, o'rgansin. Bironta eski kiyimidan bo'lsa tashlab ketsin shu yigitlar.